retro boshliqlarda. Retro. Bojalar bor sizlar bilan. Sen bir ertalab turib ketdi bir taraf. Ay vallar. Biraz boshdir bolalar. Ay vallar, bolalar. Ko'tarilyapti, ochilyapsan. Ana bojalar qo'chuv bordi, aylonam zo'rgilamiz dedi. Ha. Aylonamiz. Bosh nima edi? Ayishda. Ha, yo, to'xtab tura hozir. Men yoshlik davrini surib degan joylardan bor, ha. To'yqalaylik, o'ynab kulib. Ya, ammo zo'r chiqadi shu yaxshi bo'ldi. Beri to'xtab tur, o'yislab ol, ha. O'zing bir nima yurgizib ol. Men karaoke'sini qo'ying. Ha, ha. Unda unga qarasang biz qo'yasiz. Yo'q, qo'ysin. Aylonamiz, o'ylonamiz, bir ko'ramiz. Rahmat, aylonamiz. Bizni telefon keladi. Dahshat turar ekan mana. To'xtab qolaman desak-da, voy. Musiqasini o'chirib qo'ying. Voy, qani? Men chiqdi. Yo'q, men bu yerda, yo'q. Yashildir, yashildir suvlar oqar. Childir, suvlar oqar. Navoiy narada. Mahallam Yaqda solmay qiyna olamiz deb. Shildir shildir suvlar oqar mahallamni arvadan qizlar chiqonga yoqar aylonamiz har yog'idan aylonamiz o'rgulamiz solmay qiynamiz o'larmiz Do'kon ochilish marosimi bo'ldi. Bu san'atini usta o'qiyapti-da, bir mahoratini ko'rsatyapti. Bu damiz olaverin, olaqlar ketyapti. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ha, mahorat o'qiyapti. Ningan telefon bo'ladi, xolos, videolar chaqiryapti. Ay, bachiga.